Ana ustalarımız jitka boyu tayyorlagani qozonda suvlarni ham isitib qo'yishibdi. Hormanglar. Boshladilarmi? Hormanglar. Yaslarni. Ustakalarimiz mana 7-chi uyini polini qoqishni boshlashdi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuh. Muhterem kadri baland bugün abunacılarımız, aka ukalarımız, opa singillerimiz, olislarda yurgan Alloh azza ve celle'nin erka toy bugün bandalari. Alloh razı olsun bana siz azizlarimizga qisqa tanaffusdan keyin didorlashish baxtini Alloh azza ve celle muyassar qildi. Siz azizlarni g'oyibona bo'lsa-da ko'rib turganimizdan xursandmiz azizlar. Poytaxtda anchagina yumushlarimiz bor edi, topshiriqlar bor edi. Mana ularni a'lo darajada bajarib keldik. Endi xudo xolasa mikrofonlarimiz endi ertadan inshaalloh ishlaydi. Bir yo'la o'shani ham shinurlarni olib keldik. Mana yuklatilgan omonatni a'lo darajada bajardik desa xato bo'lmaydi. Endi azizlar mana jannat darvozasiga kirib keldik. Mana inshaalloh 8 jannat eshigi loyihasidamiz. Mana ko'rib turibsizlar azizlar. Deyarli hamma ishlar bo'lgan. Qani bir ko'raylikchi, o'zimiz ham qiziqib ketyapmiz. Bismillahirrohmanirrohim. Robbana taqli tahvoro rahmatakki. Mashaalloh. Ko'chib olding endi shoshilib bo'lsa. Juda ham zo'r bo'libdi. Mana azizlar, juda ham go'zal holat. Mana biz aytgandek, xuddi o'sha holatni ko'rdik. Mana bu joyga mana chizilgan birinchi tupinka, ikkinchisi shu bilan chiqib ketiladi. Xudo xolasa bu masalani ham azizlar yechamiz. Yechimi bor, hamma narsani yechimi bor. Inshaalloh uni ham o'ylab qo'yganmiz. Xo'sh, nimalarda hali bo'lgan yo'q, anaqa ichki. Narigi xonada. Narigi xonada. Mana to'rttala uyimiz ham deyarli bo'libdi-da, xudo xolasa. O'ralibdi, juda xursand bo'ldik. Juda katta ishlar bo'libdi. Yana kamchiliklarni hozir yechib beramiz. Xudo xolasa azizlar, Alloh rozi bo'lsin. Endi Shiralining ertaga xudo xolasa hisobotda o'sha kartalarimizda umumiy shu vaqtgacha qancha tushdi, qancha zaxiramiz bor, hammasini xudo xolasa yetkazishga harakat qilamiz. Finaldan oldin albatta 100% hisobot to'laligicha ketadi, keyin xudo xolasa final bo'ladi. Ikkinchi holatimiz bismillahirrohmanirrohim. Bular albatta chaqirdik. Erçiyapti hammasini. Erçitib keyin. Azizlar bo'lmasa hozir bismillahirrohmanirrohim. Bir xil. Yo'q, hamma xona har xil bo'lyapti. Nega? Shitka bo'ylarga qarab chiqaryapti. Hamma joy. Mana azizlar, shitka bo'ylarimiz bittaligi sizga homiylik qilaman degan nima bor edi, bog'landimi sizlar bilan, jo'nab boraman dedi. Yo'q, Shiralni gaplashib cheklaman. Tipullashib. Ha, bo'ldi. Mana xudo xolasa bo'ldi. Bu tomoni ham, bu tomoniga ketib qoladi ehtiyot qilib. Ketib qolishi mumkinmi? Ha, ana yaxshi qoqilgan yo'q hali. Ha, bo'ldi. Bo'ldi, bo'lsa to'xtaymiz. Videoni kecha hozir qo'yib qo'yibsizlar, kimanchi. Qani bo'lmasa azizlar, uchinchi uyimiz, u chap tomondan hisoblarimiz, uchinchi uyimiz. Yo'q, hormanglar. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Hormasizmi usta bola? O, yashasizlar.
Mana o'sha aytilgan holat, mana bitgan holat ekan-a. Birinchisi, ikkinchisi huzurdan chiqib ketdi. Qani, bo'lmasa bir mahkamasi. Chiqib ko'ring. Qaysi xona? Birinchi xona. Turibdi. Ha, 4-inchi nimami? Chiqib ko'ring, chiqib. Tepadan chiqib ko'ring. Bismillah. Qolmaylar ustaga, qolmaylar. Qalaysiz? Qani sheriklar? Ha, yashanglar. 4-inchisi endi. Qarzlar 4-inchi. Hamma darvoza bo'ldimi? Bitta qoldi xolos. Anosi qoldi, bitta. Bismillah. Mana qaraqa. Mana azizlar, bitgan holati, mana ko'ryapsizlar. O'sha aytilgan g'oya, bu ham g'oya deydimi? Shifr ustamiz bordi-yu mijon. Ha. Toshkentdan kelibdi bugun. Bo'ldi, o'shani tezlashtirib, hech kutgan vaqtimiz yo'q. Ha, aytdim. Biz hozir idojoqa bir haftada harakat qilishimiz kerak edi. Juda ish ko'p, to'g'ri-yu, lekin ustalardan ko'p etib olmasak bo'lmaydi. Havo sovuyapti, ko'rinasiz. Yo, hormaylar, hormaylar. Ey, o'zimizni jamoatimiz musulmon-u. Qanaqalar ham boshlanibdi, xudo xolasi. Hormaylar, kecha Mirzo, alaykum assalom. Mirzovatdan 78-inchi Husan akalarda yana Oybek aka shunga o'xshagan bir qancha ulug'larni ko'rdik. Hasharga keldik. Poytaxtdan turib tomosha qildik. Ey, yashasin. Hasharga kelyapman. Hali ham sharqlashda davom etyaptimmi? Bu ana haqiqatda nima? Yer qurib qo'yibsizlar-ku bag'ini. Ha, to'xtab turaversin endi. Anaqdan tushyapti-ku, hali nima bo'lsa. Bunda ish zararlagida endi poytaxtga ham borib keldikdan bormasak bo'lmasdi. Yaxshi, mana xudo xolasi yetkizib olamiz qolgan ishlar, mana asosiy bitonlar ham bo'lib qoldi. Xudo xolasi oxirgi ertaga biton ham tugaydi, biton ishimiz. Endi ayamasdan shunaqa bulug' uradigan ustalarni bunaqa olishimiz kerak, mana hozirlar. Muhtaram azizlar, mana hozir Jitka bo'yi ketadigan holati 4 6 bo'lsa hammasi bo'lib 15 qop bitta xonadonimizga 3ta uy bor bitta xonadonda. Mana shu bir xonadon uchun 15 qop sarf bo'lyapti. Ichki tomonini qilyapmiz, bilib turibsizlar. Hozir o'sha jitka bo'yi chiqaradigan birodarimizga birinchi olib kelib berganga iltimos qildik. Mana shu ketadigan mablag'da biz jitka bo'yiga emas, boshqa narsaga ishlatsa yaxshiroq bo'ladi. Hozir ertalab xudo xolasi olib kelib beradigan bo'lishdi. Aytdik. Şu poytaxta ham bog'langandik. Tayyorlashdi, xudo xolasa olib kelib berishadi. Duo qilib turasizlar. Bu ham hanna bizga mablag'. Bir qop qanchadan bo'ladi endi uni? 80 ming berishadi. Mana azizlar, bir qopi 80 ming. O'ylab ko'ringlar endi. 15 qopda
15 kere 8 bolsa kaç bolar? 800 bu tamamdan. Oho, 400 bin bir, milyon, 200 bin gibi. Bir hanıdanda anca gitip olar egen. Ana bizge şu mablağ ihtiyatımız o. Mablağ tecep olsa hala kılıydıgen işlerimiz ki bu başka hanıdanlarla okşaydıgen hanıdan mez azizlerle bizde niyetlerimiz. Cüda ulu peçkesi geçe kuru bir işimiz gerek. Ana kışke karab kiriyemiz. Birden gibi ola yaşap geçiş gerek. Azizler bizde niyetimiz oşa finalde. Hamma narsa tayyor bo'lib, mukammal bo'lganlar 2-3 kundan qilamizda. Chunki mana bu joylarga finalga kelgungacha tabarru bo'lgan ulug'larimiz kelib qolsa, joy ham tayyor qilib beramiz. Bemalol qolib yotib qolishlaring mumkin, uzoqdagilarda hisobini olib, pechkalargacha quritib, namlarni yo'qotib turamiz, kelib qiynalishmay yashashuvlar. Bizning niyatlarimiz juda ham ulug', azizlar duo qilib turishlaring kerak endi. Bo'lsa mana tun kafollar joylashib qolsa, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Demek hazır haşarçılarımız bitti yine cemaatten bitti adamını gördüm. Yoga diyorlar haşar. Yine haşarçılarımız yoklu ki bizde işimiz arkaya ketti degen gap. Hala biz oyladım payitahtı eski geldi izletişti. Şüphet geçe isim giyem giyeme gene gel. Bunlar da perdasını kılışımız gerek. Hazır hesablar görsem jel yüze cüda kımmat geçip getirey. Opalarımızga iltimos qilamiz. Materialni olib beramizda şu 3 tadan deraza bor har bir xonadonda. 3 tadan deraza bo'lsa hech narsa emas, xudo xolasa. Materialni olamizda tumanimizda chevar opalarimiz, singillarimiz juda ham ko'p, ularga ham duo qilamiz. Bizni ko'rib turgan hissamni men ham qo'shardim deydiganlarga mana imkoniyat. Alloh rozi bo'lsa, mana shu chevarli hunarni Alloh beribdi. Mana shu joyga ishlatsalaring duo qilamiz. Bizga ancha mablag' tejalgan bo'ladi. Bilamiz, chevarlarning juda ham zakaslari, buyurtmalari ko'p bo'ladi, lekin har qanday buyurtmadan bandani buyurtmasidan Allohning buyurtmasi birinchi o'rinda turadi. Shuning uchun iltimosimiz adminning nomerini yana aytamiz. 91684-2404 raqamlariga telefon qilishlaring mumkin. Mana shu manzilni bersalar albatta materialni olib, chiroyli qilib bersak, xizmatlaringa duo qilsak, mana shu bizga anchagina yordam bo'ladi, sizlarni yordamlaring bo'ladi. Endi buni ham hozir bitta chevar qilsak ulgura olmaydi. Men hozir poytaxtda turib o'zimcha o'yladim. 5 ta 6 ta chevarni harakatini qilish kerak. Iloji bo'lsa har biriga bittadan nima qilib olishimiz kerak. Endi buni uchun otin oylardan iltimos qilamiz, borib iltimos qilamiz. Ular yaxshi biladi qayerda chevarlar borligini. Ayolni tilini ayol biladiganday bizga shariat ruxsat ham bermaydi. Shuning uchun ular o'zlari gaplashib materiallarni olib bersak yoki o'zlari agar tanishlari bo'lsa, xuddi o'sha materialda bizga bir xilligi ham kerak. Endi 3 ta uyga 3 xil bo'ladi lekin qolgani hammasi bir xil ketish kerak. O'sha bitta ma'qul kelgan rangni tanlab olsak, xuddi shundan ketaveradi hammasiga. Razmerlarni o'lchab beramiz, karnizgacha qoqib tayyorlashimiz kerak. Uning uchun kutib o'tirsak, o'tiraveramiz azizlar. Mana shu parda to'g'risi umuman eski ham kelmagan ekan. Hali ishlarimiz aytayapmiz, juda ham ko'p. Men juda ham xursand bo'ldim. O'sha Rossiya Federatsiyasidan poytaxtga yurganimizda telefon qilishdi, Alloh rozi bo'lsin. Mana shu shag'allardan qarz bo'lib qolganimizda o'sha mullajonning nomerini berib biz qilamiz deb, ularda har oyda berilar ekan davomiz. Ungacha bo'lmaydi ekan, ortiqcha pul turmaydi ekan. Shuning uchun kechikdi deb uzr so'rashyapti. Biz nomimizga hozir pul jo'natib yuborishga 50 dollar atrofida, xudo xolasa uni olganimizdan keyin duo ham qilamiz. O'sha kishilar ayt iloji bo'lsa Alloh berib tursa, dastimizga baraka bersa, ikkita xonadonga muzlatgich olib beramiz degan niyatlarni ham qilishdi. Hali ular ham turibdi azizlar, va bu xonadon uchun zarur-zarini olib bermasak bo'lmaydi. Shuncha azizlarimiz bilamiz, charchadik hammamiz ham, mana salkam 3-chi oyga qarab yuryapti. Tanimay ihson qilindi, bu juda katta proyekt. Endi boshqa proyektlardan shundaycha topshirib yuboradigan emas. Mana travertin ketyapti, tunikafon ketyapti, eng qimmatbaho asl narsalar ishlatilyapti azizlar, to'g'ri tushunamiz. Lekin Alloh bizga albatta buning o'rnini to'ldiradi. Allohning va'dasi haq. Bunga hech qanday shak shubha yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam yetimni boshini sinagan, kafilligini olganga jannatda men bilan mana shundoq bo'ladi, yaqin qilib ko'rsatganlarda men bilan yaqin bo'ladi, qo'shni bo'ladi deganlar. Endi biz nafaqat taomlantirish, balki umrbod ishlaydigan narsalarni ham qilib berilyapti-da azizlar. Umrbod ishlaydigan, yotadigan divanigacha, bu juda katta baxt. Yoki mana pardalargacha qilib beryapmiz, chiroyli qilib. Bu azizlar o'rni to'ladi. Inshaalloh kimda hissasi qo'shilgan bo'lsa, albatta Alloh azza va jalla ko'rguvchi, bilguvchi. Bo'lib ham
musofirlar qo'shilib duo qilyapmiz. Mana minglagan odam baribir biz duo qilganda qo'l ochib duo qilyapsizlar. İnşallah Allah beradi o'rnini to'ldiradi. Mana qancha opa-singillarimiz, aka-ukalarimiz yaqindan va uzoqdan turib, musofirdan turib ish qilib, dunyo bo'yicha hamma mu'min musulmonlarning qo'li tegyapti-da mana shu ishga. Hozir biz endi telefonda gaplashtirishdimi, aytdim yuzma-yuz gaplashamiz. Mana shu joyda endi asfalti uchun biron masalasi ketish kerak, chunki hozir biz asfalt bosib beradigan inson, ya'ni firma chiqdi hozir. Gaplashib olamiz uni, qanday qalinlikda, qanaqa bo'ladi. Taqvodor insonlar ekan, namozxon insonlar ekan. Bizga ma'qul kelib turibdi. Ular katta narx qo'ymaydi, boshqa qilmaydi. Iloj bo'lsa xizmatiga ham olmasligi mumkin. Uni gaplashib olamiz. Lekin mana shu ketadigan xarajatlari albatta buni ham o'ziga yarasha anchagina bo'ladi. Shu sababli azizlar, mana shunga ham biron ketyapti. Asfalt uchun bir ham biron qilamiz azizlar. Bu tomoni hali ko'prigimizni chalalari turibdi. Uni ham xudo xolasa rishkotka boshqalarni qilamiz. Endi mablag'ni ilojini boricha tejab qolishga harakat qilyapsiz, ko'ryapsizlar azizlar. Ilojini boricha eng og'ir paytlarda ishlatilyapti. Mana ayniqsa darvozalarimizni o'zi hazil ekan bo'lmaydi-da bu. Va aytishga oson ekan. Ertaga xudo xolasa Sheraldan iltimos qilamiz. Umumiy tushgan pullarimiz, qo'limizda turgan umumiy pullarning hisobini yana siz azizlarga taqdim qilamiz. Shunga qarab qolgan ishlarimizni ham amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Endi mana bu joyda to'g'risini aytsak, masjid qildirganimizda mana bu joyda juda ham og'ir masala. Bu eng og'ir masala. Buni bilamizmi? Nima desak bo'ladi? Buni hozir shuvob qildiradigan bo'lsak 11 avval hissa ham ko'payib ketadi. Keyin 1 yilga ham garantiya yo'qda. Ochiqni aytishimiz kerak. Biz yashiradigan joy bor. Ustalarimiz ko'rishib turibdi. Bo'lmasa har biriga dubulg'an miqdi. Har bir 50 ham olmaslik kerak. Shunaqa juda sarf xarajati katta bo'lib ketadi. Unga ham bilmadiganda, u ham muzlama paytlari bor, boshqa bor. Bu joylarda endi injiq ob-havo bo'ladi. Bu qurilish tasdiqlamaydigan holat. Shuning uchun buni bitta yo'li bir narsani yopish kerak yoki bo'lmasa miramir terish kerakmi, shunga o'xshagan narsalar. Buni endi o'ylab ko'ramiz. Buni yaxshilab o'ylab ko'ramiz. Balki mana shu sohada yurgan, mana shu niyat qilib turgan azizlarimiz mabodo videoni ko'rishib qolsa, mana shunga bir kafil meni xarajati mendan deb qolishigan mumkin. Shunaqalarda Allohni o'zi to'g'rilab qo'yadi. Shuning uchun bu tomonni o'ylaganimiz yo'q. Mana shu tomon bo'lmagani uchun biz travertinchilar ham chaqirganimiz yo'q. Travertinchilar tayyor bo'lib kelishaveradi. Qachon desak. Men tepani ham qilib olishimiz kerak. Shuning uchun ancha ishlarimiz bor. Shu sababli azizlarimiz, bu masalalarda anchagina oqsoch bor. Endi biz juda ham xohlardik mana shu avvalgi holatga o'xshab, hozir endi hammani baribir musofirlardan qaytib kelyapsizlar, yaqin atrofdagilar. To'g'ri uylariga kelmang, birdaniga tushib ketib bo'lmaydi. Bir kun bir kundan shu azizlarimiz bir hasharga kelsa, hunari borlarimiz bizga ancha yengillik bo'ladi. Mana bu shlaka blog ham bizni vaqtimizni juda katta o'g'irlab yuboryapti. Ikkita usta bilan farq ish qilib bo'lmaydi-da, azizlar, katta obyekt. Mana endi hali ertaga to'liq bo'lsa kerak, beton ishlari ertaga to'liq tugatamiz. Ungacha shlaka blok bizga juda ham zarur bo'ladi, shlaka blok ustalarimiz. Keyin Qo'qon shahar bo'ladi, Marg'ilon shahar bo'ladi, Farg'ona shahardan kuzatib turganlar bo'ladimi? Aytayapmiz, u kafel sotib, mana shunday Alloh berib do'kon ochgan azizlarimiz bo'lsalar, mana shuni ham bir o'ylab ko'ringlar, bizga bir umr qolsin. Ertadan keyin biz ketishimiz bilan tushib ketadigan darajada bo'lmasin. Biz xijolat bo'lamiz, Allohning huzurida ayniqsa ahvolimiz qiyinlashadi. Hammasini zaxira bilan qilishga harakat qilyapmiz. Shuning uchun mana shu ishlar o'ziga qolsin. Bunga ketadigan sarf xarajatlarda yoshlarimiz, bolajonlarimiz ilmga sarf qilsin, olim bo'lsin, yaxshi bir hunar egalari bo'lsin. Kelajakda musulmonlarga mana o'zlari boshdan o'tkazdirgan qiyinchilik qanaqaligini, kelajakda mana shu ishlarni mana shunday saxovat ishlariga o'zimizni iloji bo'lsa safimizga qo'shilsin. Xudo xolasa bu musulmon xalqi tashab qo'ymaydi va bundan keyin ham yaxshi bo'ladi bu farzandlar. Ishonchimiz komil, yaxshi inson bo'lib kamol topishadi. Bu qilingan
amellerde başka özler gibi başka insanlar da sarf kalışadı. İlimleri bilen, hünerleri bilen. Şançımızda ahlaydı. Çünkü azizlerimiz, iltimasımız, bizde korup durgarlar olsa bir fikir verin. Bana şu asfalt zarur ve hem de bana bu joylar zarur buladı. Cüddeyen bizde zarur şu işlerimiz. Bana yanda her oyla diken olsa kâmımız cüde kop, lakin imkan kılığımız, hami topuşuşke bana hareket kılığımız. Ve halasın Sri Lanka blok'tan keçe şiralini, halatını kurdum. Bir buralarımızda, o şaka bağırmam tış turganımız yok. Hamilerimiz var, ülkelerimizde etkenimiz. Sri Lanka blok'da huda halası 0-0 kılığımız. O abunatçılarda pulga tegmegen halatı, kança karız olsa kagenini huda halası Sri Lanka blok'da uzumuz. Bana vada bir etkenimiz. Özümüz onu 0-0 kılığımız, huda halası. Qolgan taxtalarda ham xudo xolasa harakat qilamiz 0-0 qilishga. Bunga albatta homiy bo'lgan ukalarimizni alohida duo qilib qo'yasizlar. Bizning jamoatimizda turgan yaxshi insonlar bor, o'shalarni ham alohida duo qilib qo'yasizlar. Xudo xolasa hammasi yechiladi, yechilmagan holat qolmaydi. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin, bizni kuzatishda azizda davom etinglar. Muhtaram aziz aka ukalar, opa singillar, mana hozir Alloh rozi bo'lsin, hiç o'ylamagan ishlarimiz bo'ldi. Oşağıdan turup güzelttik. Bir biraderimiz namlarını yan etmezsem benimce çorunda kışlardan bu sekereye. Şu ikide nümada taşa bir gani bizge lagege cüde kette az kattı da. Bana hazır kette kettelar yan bırakken usta getirdi oldu. Bana şunu ilacı basın ikide üçge bulu var şükere yan şunlar lagege. Birerimiz onu bölü birerdi. Bana şu kette kettelar bölü şerdi. Hemen yordan buladı bu yan. Şimdi azlar barbar navi masalalarda çatırgarlarda iplerimizi bitti. İkide büyüge tahmin boyunca. İkide büyüge benimce yetmese gerek. Lager geyem yanda az gene yetmeyi kolaydı. Şunun için yana yakın atraftakiler, tiregileri buluyduken bu ise bir donami, iki donami. Elbette bizge müracaat kılınlar. Bana şu 91'li 684, 20 tur, 0 tur rakamı. Elbette menzillerini taşıp koysalayın. Biz barıp kesişten erinmeyimiz. Şu cüdeyem zarur. Agar bo'lmaydigan bo'lsa iloji yo'q, yana o'zimizga qarashli bo'lgan joylardan ham olib kelamiz, xudo xolasa. Baribir tashab qo'ymaymiz. Azizlar, bo'ladi, bo'lmaydi emas. Hammaning hissasi qo'shilaversin. Xudo xolasa hamma ishlarimiz zo'r ketyapti. Ikkita, uchta terakni o'rni bo'lib qolsa ham bizga ancha yordam bo'ladi, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin. Endi hozir ko'zni quvontiryapti. To'rtta uyimiz tayyor bo'ldi, oyvonigacha. Shularga blok o'rashi bo'yicha ham ha, hamda o'sha laga qoqib, pol qoqib, oyvon ham tayyor bo'lyapti. Xudo xolasa to'ralarni ham. Nargi uyimizga katta, to'rtta uyimizga katta harakat qilishimiz kerak. Qattiq harakat qilmasak bo'lmaydi azizlar. Endi shu bilan birga ko'ryapsizlar hozir. Ha, o'sha joyda stalba turib. Endi bularni doimiy yashash sharoiti uchun stalba tortib, to'rtta beshta stalba kerak bo'ladi. Buni ham xudo xolasa bir rahbarlarimizdan iltimos qilamiz, yo savdogar akalarimizdan inojini borcha obunachi azizlarimizni pullarini ehtiyot qilamiz, lekin juda ham katta sarf xarajatlarimiz ko'p hali. Shuning uchun ehtiyot qilganim, qattiqlik qilganimni to'g'ri tushunasizlar. Mana shu kelajagini bilib turib qilgandek, bu oson bo'lmaydi. Bu mana shunday cho'l biyobon joyga sveti ham, boshqasi ham oson bo'lmaydi. Xohlasa biz ko'pchiligimiz, azizlar, bizni kuzatib turganlar, hamma kanallarga tarqatib yuboringlar, tanishlaring bo'lsa, foydal etsa qilib yuboringlar. Kimdir Facebookda faol bo'lsa, Facebookga ham tashlanglar. Yana kimdir Instagramda faol bo'lsa, Instagramga ham tashlanglar mayli. Yana YouTube olamida boshqa-boshqa kanallarda kontaktlar bo'lsa, ularga ham harakat qilaveringlar. Toyinki hammaga bizni yashiradigan ish emas. Qancha odamning hissasi mo'min musulmonlardan, qancha insonlarning hissasi qo'shilsa, biz shuncha xursandmiz. Va xolasa biz ko'pchiligimiz mana bu uylarni sovuqqa qolmasdan bitirib olsak, juda katta ish bo'ladi. Ayniqsa mana shu ko'prikda har ko'rganda juda ham bir xursand bo'lib ketyapmiz. Bu oson narsa emas. Davlat obyektlarida ham kamdan-kam bo'ladigan holat, hozir tumanimizda ham o'ylab ko'rsak, bu oson narsa emas-da. Alloh rozi bo'lsin, shu yerda xizmat qilganlar, ekskavator berganlar, quvurga hissa qo'shganlar, ishqilar kimiki, nimaiki hissa qo'shgan bo'lsa, Alloh azza va jalla ko'rguvchi, bilguvchi. Alloh hammasini tani jonini salomat qilsin. Mana bizda shu obyektda farqi ko'p rahbarlarimizdan ko'p ehsonlar keldi. Mana rahbarlarimizdan shu o'rinda aytib qo'yaylik. Ko'plar nomlar zikr qilishdi, bil xohlashmadi. Mana bozor.com'dan boshlab, boshqa-boshqalardan boshlab hammalarni deyarli hissalar qo'shib, ayniqsa elektrotexnik xodimlari va boshqa-boshqa birodarlarimiz
qo'llardan kelgancha rahbar emas, oddiy xodim bo'lib mana shu yerga kelib ihson qilib ketganlarni o'zlaringiz ham ko'pini ko'rdinglar, ko'plarini tanimaysizlar. Juda ko'plar rahbarlar kelishdi. Alloh tana jonlarini salomat qilsin. Adolatli rahbarlarimiz sanog'i yurtimizda ko'p bo'lsin. Doimo xalq farovonligi uchun tolmasdan xizmat qilishliklarini Alloh bardavom qilsin. Endi azizlarimiz, hozir aytib o'tganimdek, bizga shu shunaqa blok uraydigan ustalarimiz juda ham zarur. Bir kunga bo'lsa ham, yarim kunga bo'lsa ham, azizlar qo'llaring tegib qolsa juda ham xursand bo'lardik. Mana shuni tezroq bitiramiz. Ko'rib turibsizlar, ozgina joy qolibdi. Hozir betonda ertaga to'laligicha bo'ladi bu holasi. Betondan to'laligicha qutulamiz. Shu shunaqa blok tezlashtirsak, turunka fonam xudo xolasi ertaga hal bo'lardi. Ertaga qoqish masalalarini ham boshlab yuborsak, travertinga ham yo'l ochiladi. Travertinchilarimiz ham qarab turibdi. Travertin ihson qilgan birodarlarimizga ham duo qilasizlar. Endi qolgan ustalarimiz ham ihson qilib shundaycha qilib beramiz degan niyatlari bor. Birinchisida mana ko'rgazmaga qo'yib bergan azizlarimizni ko'rdingizlar, azizlar. Mana shu azizlarimizni faqat duo qilinglar. Sizlarning duolaringiz ijobat. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Tanijonlaringiz doim sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Endi bu xo'ja qishloqdan ustalarimizmi? Shogirdlari har yetdan bular. Ha, deydim. Yo'qmanglar, hormanglar ustoz bola, hormanglar. E, barakalloh alaykum assalom. Ey, yaxshi. Qolaysizmi, chatami? Alaykum assalom. Atka solishyapti. Atkos qurib turadi, hammasini ovalamiz deyapti. Ha, yaxshi bo'ladi, juda yaxshi. Hali ikkinchi tushib ketmaydi ekan-da, qurib tursa. Hozir juda tez quriydi, xudo xolasa shabada ham yaxshi bo'lyapti. Havo mo'tadil bo'lsa tezroq quriydi, xudo xolasa. Juda ham zo'r. Sizlarimiz har joydami bular? Ha. Lelindan bor, xo'ja qishloqdan bor. Lelindan qaysilaring ustalar? Hammalaring Lelindanmi? Ha, ertagilar ekan. Qay hozirgi? Hozirgi nomi nima? Navbahormi nima? Navbahor. Hali maktab tushgandan. Shvernik pas. A u shvernik, a? Sizlar Lelin, uni tepasida. Keyga pasida. Ha, ha, ha. Ha, yaxshi, yaxshi. Abdumonnon aka hamda nima istan ekanda, fuqarolar ekanda. Hali kichkinagina odam bor. Mahalla rais. 7 kilometrmi, ag'dan turib raislik qiladigan odam. Ha, yaxshi. Juda ham yaxshi. Demak, bular to'lig'icha atkosda olish bo'lar. Ular qatnashyaptimi buni? Bugun kelishdi endi, ha, mashinalar bor ekan. Vaqti kelishyapti. Ha, yaxshi. Juda ham zo'r. Bir aylanib chiqamiz aziz obunachilar, bizni kuzatishda davom etinglar. Mana xudo xolasa, hamma narsa shu yetimlar uchun. Bu joydan bitta masalani aytib qo'yay, shar'iy masala. Boshqa proyektdan boshqa proyektga ihson qilish. Mana misol uchun bitta proyektni boshladik. Misol, Asqarboni proyekti ketyapti. Ular yetim xonadon emas, misol uchunda. Faqirlar hisoblanadi shariat bo'yicha, muhtojlar hisoblanadi. Undan agar ortib qoladigan bo'lsa, boshqa proyekt uchun bir-biriga kiritib yuborish mumkin. Hammasini sarflab isrof qilish kerak yo'q. Shariatni masalasini aytayapman, o'zimning fikrim emas bu. Endi mana bu yetimlar uchun berilgan ihsonlar bormi? Hamma sizlar tomonlaringdan taqdim qilinib turgan ihsonlar mana shu joydagi hisoblanadi. Bu proyektdan boshqa proyektlarga ishlatib bo'lmaydi. Hatto bitta buni cho'p, mana shu cho'pni ham ko'tarib ketib bo'lmaydi. Mana shu cho'pni ham ko'tarib ketish mumkin bo'lmaydi. Shariatda juda ham qattiq olinadi. Sabab Qur'oni Karimda Alloh azza va jalla yetimlarning molini yeyish qorinlarga olov to'lishidan ham og'irroqligini bayon qilgan. Juda ham og'ir masala bu.
Şu sebeple bu joydan obyektdan hiç kendi holatda olib ketolmaymiz. Şunun için e'tibor bergan bo'lsalaring kerak. Mana shu joyga kelgan nonlarni ham misol uchun qotirib qo'ysa yo boshqa bo'lsa gunohkor bo'lardik. Shuning uchun issiq-issiqlarni do'konchilarga berib o'zlariga yedirib ishlatdi. Hatto qovun torizlarni ortganlarni ham shunaqa qildik. Bundan tashqari qotib qolganlarda albatta ustalarimiz o'sha do'konchilar olmaganda ilojsiz o'zlarimiz bo'lishib bo'lsa ham o'sha narxdan kamaymagan holatda qildik. Buni nima uchun aytyapmiz? Buni masalasi og'ir azizlar. To'g'ri tushunasizlar. Endi mabodo bu joydan rossa to'lib ketgan taqdirda ham toshib ketadigan bo'lsa nimaga ishlatish mumkin? Oshig'i bilan bo'lsa desa, yana yetimlar proyektiga ishlatiladi xolos, boshqa joyga ishlatib bo'lmaydi. Shuning uchun biz hozir hisob-kitobimiz, xudo xolasa, hisob-kitobimizni yana bir bor qilamiz. Hali yetishmovchiliklar juda ham ko'p. Alhamdulillah azizlarimiz pul ihson qilganlar. Nimaki ihson qilgan bo'lsa, Alloh barokatini berdi. Mana shu proyektgacha shuncha proyekt qilgan bo'lsak, birontasida azizlar bunaqa holatni ko'rmaganmiz. Mirzohid akamiznikida Alloh rahmat qilsin, o'shanikida haqiqatdan ham qo'ni qo'shnilar juda ahli bo'lgan. Ancha mablag'larimiz yonimizga qolgan. Lekin mana bu joyda azizlar biror marta eslamayapmiz. Oziq-ovqat nondan qiynalib qoldi deganini hali eslaganimiz yo'q. Mana hatto go'sht zaxiralarini ham aytishimiz kerak. Zaxira qilib qo'yganmiz-a, xudo xolasa boradi go'shtimiz. 15-20 kg. Qancha? 15 kg oshiq bo'ldi. Endi hozir nonlar endi 2-3 kundan beri ko'rmayapman. Ehsonchilar kamayib ketdi. Bu holatda qanaqa bo'lyapti endi? Yetkizyapmiz. Kelyapti. Kelyaptimi? Yaxshi. Na muammo bo'lgan yo'q, oziq-ovqatdan boshqadan. Mana bu ham bizga juda ham katta. Bir kunligini oddiy hisoblab beraman sizlarga. Oddiygina qilib, sodda qilib. Abetini o'zini hisoblab beray. 5 kilo osh damlansa, 50 ming so'm bo'ladimi? 10 ming eng past guruchda endi. Eng pastda qilib beraman desa, 50 ming bo'ladi guruchni o'zi. Sabzini o'zi qanchadan bo'ladi? 5 kilosi? 5 mingmi? 25 ming. 75 ming bo'ldimi? Sabzi bilan guruchni o'zi. Oxiyo eng kami 1,5 litr quyilsa kerak, ha? 1 litri bo'ladi 15 mingmi hozir? 20 ming hamda uylaga o'sha 1,5 litri bilan. Ana 20 ming. Demak 75 ga 20, 95 bo'ldi oxiyog'i bilan. Endi go'sht 1 kilo solmasa bo'lmaydi, to'g'rimi? 1 kilo solmayapti. 70 ming bo'ladi. Mana endi salkam 160 ming. Anig'i 165 ming bo'ldi. Endi piyoz boring endi 2000 3000 deylik, 5000 deylik. Shu bilan 170 ming ni tashkil qildi. Endi yana nima ketadi oshiq? Pomidor, zaksa qilyapti. Pomidor, salat ketadi albatta. Bu hozir kilosi qancha pomidor? Pomidor 5000, o'sha ham ehson kelyapti. 5000 bo'ladigan bo'lsa, hech bo'lmasa 5 kilo to'g'ramasangiz bo'lmaydi, to'g'rimi? 25 ming mana salatni o'zi. Mana azizlar, oddiygina misol bitta osh qilib berishdi o'zi. Mana nonini hisoblaganmiz. Eng kam 20 ta non ketsa kerak, albatta. Bu 2000 dan eng hali kichkina nonni hisoblasak ham bo'ladi. 40 ming so'm bo'ladi. Mana azizlar, bitta tushligini o'zi 250 mingga boryapti. Biz hozir rosa qisqartirib hisobladik. Bitta tushligini o'zi. Endi ertalabki choyini hisoblaganimiz yo'q. Lekin kechqurunga ketishyapti ular. Ekma halqa bermasa bo'lmaydi ustalar. Mana boring bir kunda 500 minglik holat bor ekan-da, chunki choyiga ham biz taom tashkil qilardik, non tashkil qilardik, choy boshqa. Mana shu aholimizdan azizlar kuniga oddiy hisob qilib beryapman sizlarga 500 ming so'mlik xarajat ketadi ustalarga yengil bo'lganda. 500 ming so'mdan kuniga yutilyapti. Buni azizlar ko'paytiringlar, 500 ni 10 ga ko'paytirsa 5 million bo'ladi. Agar yana ko'paytirsa 3 ga ko'paytirsa 5 milliondan 3 ga ko'paytirsa 15 million. Bir oyda 15 millionlik oziq-ovqat azizlar ko'zga ko'rinmagani bilan. Bir oyda 2 oy bo'ladigan bo'lsa 30 million degan. 3 oy bo'ladigan bo'lsa 45 million. Salkam 50 millionlik oziq-ovqat aholi tomonidan azizlar iqtisod qilib tejab qoldi. Mana oddiy sizlarga past narxda hisoblab beryapman. 50 million oziq-ovqat hisob ehtiyot. Endi suvni biz hisoblaganimiz yo'q. Yozda ko'rdingizlar azizlar. Hisobsiz suv ketadi. Bitta odam 1 litrga to'ymaydi. Yozda kunda jaziramada ko'rdingizlar azizlar. 1 litr bo'lmaydi. Eng kamida 3 litr, 5 litr ichadi. Mana biz ko'p hisobladik.
Ana shunda eng kamida bir 50 litr, 60 litr suvlar ketardi-da. O'rtacha holatda, ya'ni kuniga. Endi azizlar bu pul turadi, har birini mayli eng kamida 1000 so'mdan hisoblasak 60.000, 70.000lik suvlar ketdi. Ana Avstraliyadagi opamizlar alohida suvga tashab berib turdi. Yana boshqa Rossiyadagi opamizlar, yana kimlardi, yana aholidan kelib turdi. Azizlar bu ham mana o'rtacha hisoblab beraman hosillarga. 70.000dan hisoblasak ham bitta bir kunlik suvni o'zini hisoblayapman-da. 10 kunda 700 ming bo'ladi 10 kunda. Demak, 3 kun bir oyga ko'paytirib borsak 2 million 100 ming bo'ladi. 2 milliondan oshiq bir oyga, 2 oyda hisoblaylik, mayli 3-chi oyga uncha ketmadi. Mayli yig'ishtirib yuboramiz. Oddiygina shu holatni hisoblasak 4 million 200 ming bo'ladi. Suvni o'ziga 4 million 200 ming shu aholidan hisoblandi-da, 50 ga endi 4. 55 millionga yaqin narsa aholidan keldi. Biz endi qatlama somsani hisoblaganimiz yo'q. Tandir somsalarni hisoblagan aholimiz Alloh rozi bo'lsin. Mana shu atrofdan bo'ladimi, Andijondan mehmon keladimi, Namangandan mehmon keladimi, birontasini ko'rdingizmi quruq kelgan? Hammalari qo'lida toyona bilan kelishdi-da. Mana shular biz uchun juda katta imkoniyat. Shularni aytyapmiz, uni ichida mablag'da o'sha sotib turib, uni ichiga ishlatildi, boshqa qilindi. Shuna qilmasak, azizlar, bu yerda bizni kosamiz oqarmay qoladi, chunki aralashib ketib qolsa shu. Shu narsalarga yetimni haqqini ilojini borcha mana kim usta ishlaydimi boshqa ishlaydimi qachon bozor narxida ishlatdik mana shu joyda o'zlarining xolis etinglarda bozor narxidan ancha shu tumandan anchagina past narxda bularda ham ehson shu yetimlar bo'lgani uchun azizlar xullas Alloh barokatini berdi oziq-ovqatdan ehtiyotini qildik ana misol uchun qovun tarvuzdan ehtiyotini qildik yoki bo'lmasa bizni ustalarim mana shu yerda ishlagan 8 jannat eshigi loyihasida ishlagan bironta ustadan so'ranglar azizlar og'rinadigan holat bo'lmadi. Uyda yemagan, menman degan boylarni uyda yemagan, somsa bo'ladimi, kerak bo'lsa shashlik ham kelgan holatlar bo'ldi, boshqa narsalar ham keldi. Qovun tarvuzlarning eng saralari keldi. Pomidor bodringni endi gapirmasa ham bo'ladi. Qatlama somsani gapirmasa ham bo'ladi. Pirog bo'ladimi, tort bo'ladimi, hamma narsani azizlarimiz Allohga shukr mana ustalarimizni Alloh dunyoni o'zida rizqlantirdi, kam qilmadi. Mana suvni ham vaqtida ichishdi. Alhamdulillah birontasi kasal ham bo'lmadi, keyin dam ham bermadi bularga. Allohga behisob shukrlar bo'lsa mana shu sizlarda azizlar ehsonlaringiz bilan bo'ldi. Tejadik. Alloh berdi shuni. Boshqa joyda bo'lsa juda ham qiyin, ahillik. Ayniqsa bu bitta hasharni hisoblab beraman. Hasharda ortgan non deyapman azizlar. 1000 ga yaqin non qolib ketgan. 1000 ga yaqin, o'ylayapsizlarmi? O, to'ylarda ham bunaqa bo'lmaydi. Biz dasturxonga qo'ydik, yegizganimizni hisoblaganimiz yo'q. O'sha to'g'ram nonlarda ham hatto shuni ham hisobini qildik azizlar. To'g'ram nonni ham ustalarga anchagacha tabarruk bo'lardi, yedirib boshqa qilib, Alloh rozi bo'lsin. Xullas, hasharni o'zida 1.5 ta qo'y. Bitta qo'y ehson aqiqaga kelgan, yarimtasini bitta birodarimiz aqiqa qilgan ekan, Bog'shamoldan esimda turibdi. Yarimtasini olib kelishgan. Biz nima qildik? 20 u powerni ham yo'lga olavdik bo'lmadi. 80 kilolarga hisoblovdik-da. 50 kilolarga 80 ni beradi. Ana shu devzaraga qilingan holat bo'ldi. Power mahkam turib oldi. 25 kilogram go'sht bo'lmasa bo'lmaydi. O'shandan ham ortirdik-da mana azizlar. Qanchaga yetdi-yu, ilojini boricha, lekin mana shunda mana shu hasharda oshlarimiz teng yarimidan ozrog'i taxminan 30-40% ortib qoldi. Biz ko'plari yemasdan ham ketishibordi shuni hisobiga. Mana shuni azizlar qariyalarimizga, qiynalgan oilalarga o'sha ham ehson bo'lib ketdi-da. Juda katta yurtga ehson bo'ldi mana shu hashar ham boru, juda katta fazilat bo'ldi. Alloh rozi bo'lsa final lekin hashardan ko'ra kuchli bo'ladi. Kutinglar azizlar, mana biz Toshkentda turganimizda telefon bo'lgan. Bir birodarimiz aqiqa qilmoqchi bo'lganda bir inson dalolat qilgan, Alloh rozi bo'lsin. Shu birodarimizda katta qo'ydi, berishgan. Avvalgi qo'yimiz ham turibdi. 3 ta qo'y zaxirada bo'ldi. Mana shu yetimlarda haqida azizlar 3 ta qo'yimiz bor. 3 ta qo'yimiz. Finalga umuman qo'rqqanim yo'q. Hozir 3 ta qo'y azizlar ochiqni aytaveramiz. Bu joyda hozir boqish imkoniyatlari juda ham qiyin. O'zini o'zi yeb qo'yadi. Agar har biriga o't berish kerak, boshqa berish kerak, boshqalar og'rinib qoladi. Shuning uchun o'zimizda hozir
fermer xo'jaligimizda boqilyapti, qarashyapti. Hech kim og'rinmaydi bizda, bilasizlar. Buni aytishlimdan maqsad yana ko'ngilga boshqa narsa kelib qolmasa, savob umidda qilinyapti. Buni ham aytib qo'yishimiz kerak. Alloh ko'rib turganda obunachilar ham ko'rish bilish kerak. Xudo xolasa, olib kelyapti turgan jaroyamizni ko'rsatamiz. Hozir bizda hisobda 3 ta qo'chqorimiz boqilyapti. Xudo xolasa, dalada, fermada turibdi. Azizlar, 3 ta qo'y mana shu joyga yetar finalga, azizlar. Shuncha finalda umuman tashvishini aytganman sizlarga, tashvishni qilganimiz yo'q. Bitta birodarimiz 80 kg guruch mendan degan, final kuni menga aytasiz degan. O'zi doimo bunaqa ishlarda faol. Finaldan azizlar aytayapmiz, obunachilarni xudo xolasa faqat biz mehmon qilamiz. Mana shu atrofdan. Hech narsa ketmaydi xudo xolasa azizlar finalga, o'shaning uchun minglagan odam kelsa ham mayli, rozimiz. Minglagan odam. Yana bitta narsa, nima uchun 2 kun oldin zaxira qilamiz, pechka yoqamiz degan sababi, mana shu 8 ta xonadon ko'rpa to'shagi ham ular, boshqasi ham bo'ladi. Tojikistondan mehmon kelishadimi, Qirg'izistondan kelishadimi, Turkmanistondan, qayerdan kelishdan qat'i nazar, yo vohalardan, viloyatlardan, poytaxtdan kelar, hech ikkilanmasdan kelaveringlar, azizlar, biz chetda sizlar kutib olamiz, joylashtiramiz, mana tahoratxona ham bo'ladi, mukammal bo'ladi, sizlar birinchi bo'lib obunachilarimizning shu joyda yashab berasizlar. Xohlasa finalda keyin mana shu joyda chiroyli qilib o'tkazib, keyin sizlarga bir chiroyli qilib duo qilib beramiz. Shuning uchun biz hammasini hisobini olganmiz. Hech ikkilanmanglar. Ayollarimizga alohida sharoit, erkaklarga alohida sharoit qilib beramiz, o'zimiz chetda turamiz. Azizlar, iloji bo'lsa ichki ishlar xodimini ham qo'yib qo'yamiz, mana shu joyda sizlar tinchliklaringizda saqlab turadi. Xohlasa buni juda ko'pchilik kutyapti. Rahbarlarimiz ham kutyapti. Aziz obunachilarimiz ham kutyapti finalda. Hamda Amerika Qo'shma Shtatlaridagi azizlarimiz ham qachon bo'ladi, qachon bo'ladi deb kutishyapti. Hammamiz ham shunga harakatda. Shuning uchun biz mana shu joyda chiroyli qilamizda. Mehmonlarga o'ylanilmaydi. Kelaverasizlar. Qaysi uzoqdan bo'lsa ham bemalol kelaveringlar. Sharoitlaringiz ham oziq-ovqatdan boshqa narsadan tashvish qilmanglar azizlar. Biz zaxirani hozirdan jamlab qo'yganmiz. Final albatta zo'r bo'lish kerak. Bu ham yurt tepasidan bitta chiroyli ehson bo'ladi. Mana shu yetim bolajonlarda iloj bo'lsa to'y ham o'tib ketadi, hammasi zo'r bo'ladi. Shularning nomidan bitta ehson bo'ladi azizlar. Unga hech o'ylanmanglar, juda ham chiroyli bo'ladi. Chunki mehmon otangdan ulug' deydi. Shuncha joylardan xizmat qilib qo'ydilar, endi mukofotini ham olish kerak. Xohlasa chiroyli bo'ladi final, kutilmagan bo'ladi. Televideniyaning turidan 24 kanali bo'ladi, Wi-Fi bo'ladi. Xudo xolasa ular ham kelishadi. Blogerlarni siz azizlar ko'rmagan eng kuchli blogerlar mana shu joyda xizmatda bo'ladi, albatta Oxunov TV boshchiligida. Va boshqa blogerlarimiz ham albatta bu joyni kutishyapti, kelishadi. Xudo xolasa azizlar mana shu joyda el hurmat qilgan, el ardog'ida yurgan juda ham ko'p insonlarni mana bu finalda azizlar ko'rasizlar. Shuning uchun hammalaringni yoppasiga desak ham bo'ladi, sharoiti borlar. Albatta ikkilanmanglar. Yotog'i qanday bo'ladi, poloni qanday bo'ladi. Hech ikkilanmanglar, kelinglar. Mana shu finalda xudo xolasa kunini albatta e'lon qilamiz. Finalni kunini e'lon qilishdan oldin jumada albatta imkon berasizlar. Jumada e'lon qilaman. Sabab bu joyga xizmatchi ukalarimiz ko'p bo'lishi kerak. Mehmonlar xizmatga qo'ymaymiz biz mehmonlarni. Mana shu Bog'dod ahlilari albatta sizlarning xizmatlaringizda, o'zim boshligimda barcha azizlarimiz xizmatda turishadi. Xizmatdamiz, hammamiz sizlarni duolaringizda xudo xolasa olamiz. Sizlar faqat mehmon bo'lib, bizda aziz mehmonimiz bo'lib ketsalaring, biz shunga xursandmiz. Chunki sizlar xizmatni qildilar. A'lo darajada qildilar. Xudo xolasa zo'r bo'ladi. Biz sizlarni boshimizga ko'taramiz azizlar. Sizlar Allohning eng suygan erkatoy bandasisizlar. Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Juda ham katta ish qildingizlar azizlar. Bu tarixlarda qoladigan zarhal harflarni yoziladigan ishlar bo'ldi. Xudo xolasa bunaqa freklarni Alloh ko'pini ko'rsatsin. Lekin haqiqatan ham aytish kerak azizlar. Hali ham o'zimga kelmayapman. Juda ham katta ish qildik. 8 ta xonadonni birdaniga boshlash bu oson narsa emas. Mana hali Asqar Ali bobomizni proyektini bitkizolmayapmiz. Lekin Asqar Ali bobani ham proyekt shunday Allohga yaqin inson ekanlar. Boshqa qancha proyektlarga ham yordam, mana ilon chiqqan uy va hokazolarga ham ancha yordam bo'ldi. Xullas aziz aka ukalar, opa singillar, juda ham sog'inib qolganman ekan sizlarga. Ko'p gap gapirib yubordim. Alloh barchalaringdan rozi bo'lsin. Mana hozir bizdan juda ko'p duo talablari bor. Moskvada yurgan mana adminlarimizga tashab beryapti. Juda ko'p opalarimiz ishlariga rivoj so'raganlar. Amerika Qo'shma Shtatidan turgan akalarimiz ham juda ko'plar ishlariga, oilalarga tinchlik, xotirjamlik so'raganlar. Ko'p azizlarimizda bemorliklari bor ekan, bu bemorlarga shifo so'raganlar. Ko'plari o'tgan ota-onalarining haqqiga duo so'raganlari bor.
Hozir mana shu joyga 8 jannat eshigiga atrofiga borib turib bir chiroyli qilib duo qilamiz. Azizlar, qalblar erib turibdi. Zamoza musofir bo'lib qaytib keldik. Alloh azza va jalla mana shu siz azizlarning hurmatlaringdan biz ojizlar duolarni Alloh qabul qilsin. Mana ko'plari pinxona bo'ladi. Mana Ahadjon Xolmatovich nomlariga qo'yilgan Sberbankka ham to'xtamasdan tashayaptilar. Yoki bo'lmasa Shirali Maqsudov nomlariga qo'yilgan Uzcard'ga ham tashayaptilar. Alloh rozi bo'lsin. Mana shularning haqlariga yana olib kelib beryaptilar. Mana ko'rib turibsizlar, to'xtamay ehson ham keldi, kelyapti ham. Nimaiki bo'lsa, qo'lidagi bor narsani xalqimiz, aziz xalqimiz beryapti. Juda ko'plari kerak ehson qilishgan mana. Yana Xudo xolasi zaxirada bizni ko'rib turganlar, yana terak deydigan qalblarni o'tkazib turganlari bo'ladi. Albatta bularni haqqiga kelajakda yana ehson qilaman deb turganlar bor, qodir bo'lsam ehson qilaman deganlar bor. Yaxshilik qilaman deydiganlarimiz juda ham ko'p. Mana bu azizlarimizni hammalarini haqlariga bir qalblar erib turgan ash qiblaga qaragan holatimizda bir duo qilaylik. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillah. Vassalatu vassalamu ala rasulillah sallallohu alayhi vasallam. Mehribon Rabbimiz, ojiz qullarimiz seni dargohingga ochdik. Noumid qo'yma. Habibing tavallud topgan ulug' oy, Rabiul Avval oyining fayzli kunlarida turibmiz. Salkam 3 oydan beri tinim bilmasdan, olislarni olis demay, yaqinlarni yaqin demasdan, borlarini ihson qilgan aziz bo'lgan obunachilarimizni, aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni, mana bu kanalni yoritib boryapti turgan adminlarimizni va boshqa blogger aka-uka opa-singillarimiz qancha-qancha mana Boburjon qancha keldilar ihsonlarni olib. Azizbek ukamiz keldilar. Mana bundan tashqari Ohunov, Mansurbek va boshqa-boshqa San'atbek ukalarimiz hammalari kelib, hissalarini qo'shib, obunachilarimdan birga yiqqinlarni tashab ketdilar. Bularni Alloh o'zing ko'rguvchisan, bilguvchisan. Bundan tashqari Amerika Qo'shma Shtatlari bo'ladimi, Germaniya bo'ladimi, yoki bo'lmasa boshqa-boshqa Rossiya Federatsiyasining turli xil o'lkalaridan bo'ladimi, Tojikistonmi, Qirg'izistonmi, hamma ihson qilganlarni o'zing ko'rib turibsan. Ularni qatorida mana shu tevarak atrofidagi ihson qilgan, teray bergan, dasturxonni ziynatlab chiqarib yuborgan opa-singillarimiz, ihsonlari bilan ibrat bo'lib turgan mana ota-onalarimiz, hamma-hammalarni, hoji haromaylar, hammalarni o'zing ko'rib, bilib turibsan. Parvardigora, biz sanaymiz desak, bandaga bergan aqling bunga aqling bizniki ojizlik qiladi. Har birlarini nom-nom ayta olmaymiz, sen hammalardan bilasan. Niyatlardan ham bizda xabarimiz yo'q, sen niyatlarni afzallarini bilasan, mehribonimiz. Mana shu azizlarimizni salkam 3 oydan beri tinim bilmay ehson qilyap turgan, xizmat qilyap turgan ustalarimiz, hasharchilarimiz, hammalarining xizmatidan u ehsonidan o'zing rozi bo'l. Ajrlarini ziyoda qil. O'tganlari bor. Mehribon bo'lib dunyodan o'tib ketganlari bor. O'zing rahmatingga ol, qabrlar nurga to'ldir. Ularni ham arvohli olamda ruhlarini shod va mamnun qil. Yotgan joylarini jannat bog'laridan bir bog' bo'lishligini o'zing nasib et. Musofirdagi erkatoy bandalaringni senga omonat topshirganmiz. O'zing hifzingda himoyangda saqla. Farzandimni o'qitaman deb o'sha joylarda sovuq o'lkalarda yuribdilar. Oilamni butlayman, oilamga bir tirikchilikka yordamim tegsin deb yuribdilar. Yoki bo'lmasa bir hovli olsam meni ham armonim yo'q deb yuribdilar. Bir mashina olaman, to'y qilaman deb yaxshi niyatlarda o'sha olis joylarda yuribdilar. Ularni Parvardigona o'zing hifzingda himoyangda saqla. Ular seni erkatoy bandalaring. Parvardigor, hatto namozlarni ham qasr qilib o'qishga ruxsat bergansan. Parvardigor, u erkatoy bandalaringni dillardagi, tillardagi niyatlarga o'zing yetkazdir. Sinovlarni ham bergansan. Ko'plarning boshlarida mushkullari bor, mushkullarni oson qil. Hojatlari bor, hojatlarni ravon qil. Qarzdorlari bor, najot bergan. Parvardigor, bemor bo'lib yotganlari bor, Parvardigor, o'shanday olis joylarda ota-onalarining bag'rlaridan bemor bo'lib, bemorlik yetib turganlarga ham shifo ber. Shifoi ojizlarga ato ila, ishlari yurishmay hijolat bo'lib turganlari bor, ishlariga, kasb-ukorlarga faiz ber. Mana shu ihsonning barokatidan ishlarini, rivojini o'zing ato qilgin, yuzlarini yoriq qilgin. Mana shu yaqin atrofdagilarni ham tanijonlarni sog' qilgin, oilalar bilan tinchlik, xotirjamlik ne'matingni ziyoda qilgin. Ko'plari safarga taraddud ko'rib turibdilar, safarlarni xayrli qilgin, barokatli qilgin. Safardan qaytishlikda iroda qilib turganlarni ham safarlarini o'zing bexatar qilgin. Sog' salomat oila davrasiga go'zal holatda kirib kelishliklarini o'zing ta'min ayla.
Parvardigora dillarda nima niyatlari bo'lsa, butun bir mo'min musulmonlar niyatlariga yetkizdir. Tez fursatlarda harami sharif eshigini ham ochgan Parvardigora eng birinchilardan bo'lib bizni hurmatli bo'lgan aziz obunachilarimizni, musofir aka-uka, opa-singillarimiz Baytullohda hammalarimiz birga bo'lib, jam bo'lib Baytullohda mehmon bo'lib labbayka kalimalarini baralla ovozlar bilan aytib hojir haromayinlardan bo'lishligimizni Alloh tez fursatlarda o'zing nasib et. Jannatinga ham habibingni orqalaridan ergashib eng birinchi bo'lib sahovatli bandalaring kiradi deb Rasululloh alayhissalom bashorat berganlar. Qiyomatda ham bizlarni nomlarimiz sahovatli bandalaringni qatorida nomlarimiz zikr qilinishligini va jannatga birinchilardan bo'lib kirishligimizni Alloh hammalarimizga o'zing nasib et. Biz seni roziligingda mana shu azizlarimizni yetimlarga rahim qilib turgan, rahim shafqat nazar bilan qarab turgan, qo'llab-quvvatlab turgan, boshini silayib turgan, boshpana bo'lishligi uchun hissa qo'shib turgan azizlarimizni seni roziliging uchun yaxshi ko'ramiz. Mana shu yaxshi ko'rgan muhabbatimiz sabab arshingni soyasidan soyalanishligimizni va habibingga qo'shni bo'lishligimizni Alloh hammalarimizga o'zing nasib et. Butun dunyo mo'min musulmonlarining tinchligini, ofiyatini o'zing ziyoda ayla. Go'zal bo'lgan, aziz bo'lgan bu ummatni birlashligini, ahalligimizni o'zing ziyoda ayla. Va sallallohu alayhi va xalqihi sayyidina va nabiyina Muhammadin va alayhi va ashabi ajmain bi rahmatika ya arhamar rohimin. Endi ana muhtaram aziz aka-ukalar, opa-singillar, ana vaqtimiz ham ancha yaqinlashib qoldi. Mana havo haroratlari kuchliroq sovuq ekan mana bu joylarimizda. Toshkentlarda to'xtamay yomg'ir yog'yapti. Mana alhamdulillah bizda bu o'lkalarda yomg'ir yog'mayapti. İşlerimiz to'xtagani yo'q, ochiq maydonda bemalol ishlar ketyapti. Endi vaqt ham yaqinlashib qoldi. Ustalarimiz ham hozir bir muddatdan keyin ishlarini to'xtatishib uylariga ketishadi. Shuning bilan siz azizlar bilan g'oyibona tashrifimiz, g'oyibona suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Azizlarimiz, Allohga omonatsizlar, o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Biz sizlarni Alloh uchun yaxshi ko'ramiz. Tez fursatlarda Xudo xolasa finallar bo'ladi. Oilalaringizga bizning nomimizdan salomlaringizni, salomlarimizni yo'llaymiz. Salomlarimizni yetkazinglar. O'zlaringizni doimo ehtiyot qilinglar, sog'liklaringizga e'tiborli bo'linglar. Yana siz azizlar bilan g'oyibona didorlashguncha Allohga omonatsizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.